Xonanda Lola Ahmedova o'zining ashaddiy muxlislari, jumladan muxlislikni me'yordan oshirib yuborgan ayrim fanatlari haqida so'zlab berdi. Bundan bir necha yil avval bir inson sizga atalgan xatlarni tahririyatimizga yo'llab, agar chop etmasak, sudga berish bilan tahdid qilardi, deb xotirladi Jasur Hamroyev. Lola Ahmedovaning ashaddiy muxlislaridan birini Bu inson bilan ro'bora keldim, suhbatlashdim. O'zimni ko'rsa, sen bilan ishim yo'q dedi. Lekin biz buning tagiga yetganimizda, u kishining ruhiy nosog'lom ekanligini aniqladik. Yoki bu ish kimgadir kerakmi ekan? Buni vaqt ko'rsatadi. Bu insondan ruhiy kasalliklar shifoxonasiga joylashtirganimizdan so'nggina qutuldik. U haqiqatan ham nosog'lom, noaddiktiv inson dedi Lola Ahmedova. Balki u inson sizning muxlisingizdir degan savolga xonanda quyidagicha javob berdi. U inson mening muxlisim bo'lganida tinchimni buzmasdi. U tufayli ancha ovora bo'ldim, asablarim buzildi. Prokuratura xodimlariga murojaat qilishga to'g'ri keldi. U achinishga loyiq. Uning onasi bilan suhbatlashganida, o'g'lim Lolaning muxlisi, uni yaxshi ko'radi. Men hech narsa qila olmayman degan edi. U inson 42 yoshda bo'lishiga qaramay, oila qurmaganligi uning ruhiy nosog'lom ekanligini tasdiqlaydi, dedi Lola Ahmedova. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like'ni bosing va bizning kanalga obuna bo'ling.